Qul aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi. İnna Allah Teala tecavüze li an ummetil hata'a ve nisyan ve mastukrihu aleyh. Hakikatte Allah benim ümmetime yalgışlıkni, unutulunu hem mecbur etilgan narsalarni g'afo etdi. Agar kishi bir narsani unutar ekan, ya'ni yolg'ishib niyat qilmisha, yolg'ishibgina biror gunoh ishlar ekan, Alloh bu narsani g'afo etacak inshaalloh. Ham shuloq agar biror kishini majbur etalar ekan narsalar ishlarga, ham uning bu narsani ishlarga tilagi bo'lmadi, uni majbur etdilar. Shuloq inshaalloh Alloh uning uchun g'afo etacak. Bu hadisdan biz ko'ramiz, Alloh g'afo etadi. Narsa uchun, yolg'ishlik uchun, unutuluv uchun, ham majbur etilgan uchun. Kishilar g'afo etadimi? Kishilar g'afo etadimi? Agar birisi yolg'ishib, masalan, xotini bo'lsin, ya'ni eri bo'lsin, bolasi bo'lsin, yolg'ishib bir narsa ishlasa, kishilar g'afo etadimi? Yo'q. Aslida kishilar g'afo etmaydi. Alloh g'afo etadi, kishilar g'afo etmaydi. G'afo et, senda g'afo etilarsan. G'afo et, senda g'afo etilarsan. Ham marhamatli bo'l, senda marhamatlilikka erishirsan.